Assalomu alaykum Uyg'ur choyxonasi suhbatlari programmasining aziz ko'ruvchilar. Bugungi naq maydon suhbat programmamiz Xitoyliklashish va Uyg'ur restoranchilik haqida bo'ladi. Bugungi bu suhbat programmamizga qimmatli aziz mehmonlarimizdan professor, doktor, jamiyatsiz Abdurashidjon Qorliq muallim taklif qildim. Assalomu alaykum Abdurash muallim. Uyg'ur choyxonasi suhbatlari programmasiga naq maydonda qatnashib berganingizga chin ko'ngildan rahmat aytaman. Ve aleykümselam. Programmalarınız diasporadaki tilimiz, kültürümüz ve fikriyatımızın təxidimi sağlam tərəqqiyatıga vesile bolğay. Rahmet təklif qıldım. Rahmat, sizga rahmat. Endi bugungi temamizda ya'ni Xitoyliklashish va Uyg'ur restoranchiligi deb endi shu diasporada hozir ko'rib turyapmiz Uyg'ur restoranchilik nimasida Uyg'ur tamoqlarini Xitoy yezigi bilan tushuntirish, Xitoyga ko'plab tashviq qilish, Xitoy tilini asos o'rinda qo'llanish, hatto Xitoyga alohida mulozimat qiladigan mushtaq ahvollar diasporada Uyg'urlarning ko'nglini g'ash qilib, bugun bu film suhbatni savollar qismiga kirishdan burun bir ikki video bor. Bu videoni bir qisqacha bir ko'rib o'tib, ankam shu video ko'rgandan keyin tayyorlagan savollarimiz bor. Shu savollar asosida boshlaymiz. Birinci video. Birinchi video yana Yaponiyadagi karvan Şinjan oshxonasi deb buning vivskisimi Şinjan oshxonasi deb alohida yozilgan Xitoycha ham yapon tilida. Undan boshqa ichki bezakchilik qarasak bizniki Uyg'urlarning kultural kimligini aks ettirgan rasmlarni ko'rdik. Yana bir video. Bu ikinci video. Bu Kanada'daki Uyg'ur oshxonasiniki xo'jayini, hani ko'ryapmiz Uyg'ur kebablarini ekilib, Xitoylarning og'ziga sep qo'yayotgan ko'rinish. Tashqi yaptı qarasak, ustam yoki oshxonaning sohibidir, Uyg'ur do'ppisini kiyib Xitoylarning oldida qo'lchilik qilayotgan bir video. Yani üçüncü bir video. Üçüncü video yani muştaq men bu Facebook'ta Şinjan ismi içilgan oshxonalarni tanqid qilib yozgan yozmalarimga, so'zlagan videolarimga qarshi so'zlagan Erkin İsmail deydi ismini. Bu burun Abdumrayillik qonun doktori bo'lib ekan, ham shu qonun doktori biliminiki mudir bo'lgan odam ekan, oliy ma'lumotli. Buniki so'zlagan so'zni anglab boqaylik. Acımka gapingizni anladım. To'g'ri, hamma odamningki dunyo ko'z qarshi o'xshamaydi. Sizning bir, yana birisining bir, mening bir, balkim o'xshashmaslik bo'lishimiz mumkin. Hamda Uyg'ur masalasi kelganda hammamiz o'zimizning millatini suyimiz oldi bilan. Millatimiz uchun jinimiz pido. Bu tarafdan shubha yo'q. Ammo ba'zi bir inchki ishlarda bo'lib diasporada yashayotgan shu dunyoga taqilib ketgan Uyg'urlarimizda cho'ng masala ko'rilmagan shart ostida biz
hayat kechirish, ya'ni oilasini beqish, igilik tiklash yo'lida ba'zi bir ahvollarda masalan Şinjan deb qo'llandi deb hozir xafa bo'lyapsizlar-ku. Şinjanda xat yozibdi deb. Masalan Şinjan deb yozgan bo'lsa, yana nima bo'pti? Yozsin. Ras aşağıdan kelgan bo'lganki 276 yildan yoqi ash o'rinni Şinjan o'lkasi deb, keyin Şinjan Abdum rayon deb, Şinjan deb kelibdi, 300 yil bo'lib qolibdi. Ajdodlarimiz. Shu yerdan keldik. Amerika Oq saroyda, Amerikaninki her qaysi gazet jurnallarida, burunqi Erkin Osiyo radiosida, hattoki dunyodagi nopusliq har bir davlatninki rasmiy agentlarida hech qachon bir yerda bir Sharq Turkiston deb olgan yeri yo'q. Ularni nima tilmaysilar? Hammasi Şinjan deb oladi. Hozirgacha Amerikaning rasmiy organlarining hammasi Şinjan deb uyg'urdi. Şinjan deb oladi ish qilib. Bütün agentlar. Bununla neymiş gibi itiraz bildirmeysizler Amerika'ya. Amerika'nın prezidentlerine. Bir bolsa bir okuğunun okşaşka, okumağının okşaşka bu adamınki. Bir bolsa birisi taksi çıkıp halkınki soğudusunu bozup vaqırıp Xitay kiripti bu aşxanaga, Xitayga tamak setipti deb. O yerde bir Uyg'urning yüzünü töküp vayron qilsa, o'zining bu yüzünü töküp. Bu haq nim deb o'ylab qoldi hojimka, Uyg'urlarni nim deb o'ylab qoldi. Men birisi Şinjan deb yozib qo'ygan bir xatini ko'raplam uni vayron qilsa. Endi biz qanday bir millat, ya'ni chet elliklar ko'rsa bu radikal millatkan bu nasis millatga demamdi bizni. Aql idrak nega ketdi bizniki? Bu balımı nəhayət yaxşı bala, jigirba bala. Bunun dadısını mən tanıyman, dadısı lükçək baladı. Rahmetlik baldur tügəb kitib qaldı. Bu balımı dadısı oxşaş jigirba bala qile. Heç qanday adamdan yanmaydı. Köydük muşlaşqanlarını 2-3 peşva bilan neçisini yıqıtqan bala bu Ankara'da. Şiltin atqanlını. Lekin bu bala nəhayət eğir bisiq, pakiz çoğuğan yaxşı bala ma o. Bunu bir Şinjan nimesi yizipti de bu balının ilgiligini biz veyran kıvetsek, bu doğru olmaydı bu, adalet olmaydı bu, Allah'ın aldığı mı adalet olmaydı bu. 300 yıldan yakı yiziptik, kaysanlar çıkıp vakıra, Şinjan deme yazma dep diyaldın la vatanda. Kaysımız diyaldık. Bir ay çıkıp, ügüz çıkıp, batır ülüp, işten kokmagan aletki kevasak bombaydı, adalet bulaylı bir yerde. En az degende adalet bulaylı bir yerde. Raskep bulaylı, adalet bulaylı. Bunda radikalleşip geçsek bizim işimiz çatakıman oldu. Hacımka. Hakiki sözüm meninki. Siz yaxşı adam bir adalet kesip koyasınız bu işte. Rahmet. Xo'sh, Shamsi Abdurahmonov hozir videoni ko'rib o'tdik. Siz endi jamiyatshunos, bu sohada yetishgan professor, nurg'un o'quvchilarni tarbiyaladingiz, nurg'un jamiyatga oid nurg'un narsalarni tadqiq qildingiz. Mana shu videoga ko'rib bo'lganda biz bir savol qismiga kiraylik. Ana qolgan savol qismida deyishaylik. Birinchisi, yemek-içmek kültürü bilen Xitay yemek-içmek kültürünün farkı qaysi jihatda ro'shan ko'rildi? Uyg'ur restoranlarida Uyg'ur taomlaridan bakrak Xitoycha qo'rim nima uchun asos o'rinda? Qo'sh. Bu bayatın biz kögen veya ki anlayan avazda eksetken mesele bizim Uygur diasporası da veya ki vatanın içinde Şarkı Türkistan'da ki reallik. Hem bir yerdeki tenkit veya ki huzursuzluk nime degen çağda köpünçe kişiler erkin dünyada veya ki 2016'dan keyinki qırğın mezgili tehiçe davam qılıp atqan şunda paytda nima uchun o'zini Uyg'ur degan, Uyg'urcha kiyim kiygan, Uyg'urcha so'zlaydigan kishilar Xitoy yemek içmek kültürünü
yayıdı yoki Uyg'ur nomida bu Xitoylarga ait her xil yemek içmek veya ki başka mahsulotlar bor amaliyotda. Bunu qiladi. Viviskisiga nima uchun Sharq Turkiston deb yozolmaydi va Shinjang deb yozadi yoki shu tomoq tizimlikini atay Xitoycha qiladi degandek huzursuzluk bor, rahatsızlık bor. Hem de bunun karşısı da nimboptu deydiganlar bor. Bayanki ovozlarda anlagandek veya ki bu kılmışını intayin tabii ko'radiganlar. Hem de bu esli bizimki bugünkü sohbette bunu intayin cho'nqur bir cemiyetshunoslik nazariyasi bilan psixologiya bilimininki ba'zi hukmlari bilan cho'nqurlim tahlil qilish mumkin. Hem de bu ommabop bir program bo'lg'achqa biz bek cho'nqur nazariyaviy abstrakit ba'zi hukmlarga kirmay hammamiz tushunadigan taqdimma ommabop bir şekilde men buni tahlil qilishga tirishib boqay. Hem de bu yerdagi tanqid qilganlar narazi bo'lganlar veya ki bu hadisini qo'llab quvvatlayotgan nim bo'pti deyotganlarning orasidagi asli eng negizlik masala bizninki kimlik krizisi, kimlik bir böhranning ichiga kirganligimizningki bir isboti. Yana bir jihatdan bunu biz kishilarninki asli mansubiyatiga qarashimiz kerak, ya'ni kimligiga. Bu nima uchun mushundaq aloqasiz vatanda bo'pti majburiyatdan, zulmdan, besimdan, siyosatdan ba'zi ishlarga majbur bo'lgan bo'lsa, chet elda nima uchun buni bundaq o'zi avtomatik mushundaq qiladigan bo'lib ketadi. Mas'uliyat, mushuna bir mas'uliyatni ustiga oladi. Degandek noktalardan qarashimiz kerak. Hem de bizning Uyg'urlarninki Xitoyning hakimiyatida bayan bireylar Şinjan 276 yıl, 300 yıl degandek gapni qilibdi. Herhalde bu kishi bu en aqalli bir nimani bilmaydi ekan masalan. Şinjan degan nom 1884 yili vatan ishg'ol qilinib, mustamlika boshlaganda qo'yilgan nom. Yani bizimki Sharq Turkiston veya ko'chaqda Sharq Turkiston degan nom yo'q. Qashqariya davlatining, Kashgar davlatining munqarz bo'lgandan keyin ishg'ol qilgan Manchu Qing imperatorligi imperiyasi bu yerni tamamen müstemlike qilishga boshlaganda birinchilab u rayonning ismini o'zgartirgan 1884'te. Yani bizdeki Xitoyliklashish veya Xitoyliklashtirish aş tarixda boshlagan. Hem de şu tarixdan itibaren bugün kunimizga ekildigan bo'lsak 131 yıl bo'lgan bo'ladi-da, xatolashmasam 131 yıldan beri Şinjan degan ismni bizga zo'lagan. Hakikaten zo'lagan vaqti 1955. Çünkü 1955'ten burun bizning Sharq Turkistonliklarning mutlaq ko'p qismi Şinjan degan ismni qabul qilmagan. 55'ten keyin Şinjan Uyg'ur Abdum rayoni qurilgandan keyin Sharq Turkiston, Türk degandek bu bizga ait davlatchilik, millatchilik aloqador narsalar cheklangandan keyin bu Şinjan degan narsa zo'langan. Hem de şu Şinjan degan narsa zo'langandan keyin 56-55'ten keyinki 2025'ga ekildigan bo'lsak, bu yerda 70 yıllık bir jarayon bor. Hem de 70 yıllık jarayonda bizde en az 4 nesil o'tdi degan gap. Yani şu 70 yıllık jarayonda almışyotida 4 nesil. Kimileri hayat,
birinci nesil hayat, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü küçükler şu an devam kılıqlıq. Endi bu 70 yıllık cereyandaki Xitayning sistemalik bulapı marif, kültür ve teşviqat sohasidagi izchil ve planlıq bu özgertiş, sındırış cereyanda bir türküm kişilerinki milli kimligi yeniden şekillendirildi. Yani 55. yıldan burunki milli kimlik aynen devam kıldırılmadı. Bu kimlikni Xitay tilimizden tatip, mesela tilimizde her 10 yılda, bazı hatta 5 yılda izçil bir özgertiş var. İmla özgertildi, onu özgertildi, bunu özgertildi. Sizin tiliniz özgürüşke başlayan çağda kalbiniz, diliniz, konunuzdaki nurgun narsalar özgüreydi. Mesela 55. yıldan burunki devlet dili, yani bizimki bir cumhuriyetninki devlet dili 55'tinkin rayon tiliga aylandırıldı. Ve bu tildeki nurgun atalgılar, uqumlar her xil nam bilen çıkırıp etildi. Tilimiz namratlaştırılışka başladı. Esli, mesela 1000 yıllık, bizim en az 1000 yıllık bu Çağatay devrinden, Karahanlar devrinden kelgen Qashqar merkezi Kaşigar edebi til ulaştın, merkezi til ulaştın çıkırıp etildi. Ürümçi degen bizim medeniyet dünyamızda 1955'lerden burun yok bir şehir. Ürümçi'nin merkezçiliki de Turpan merkezi bir diyalekt yaki til şekillendirildi. Bu özgertişler keyinki vakitte başka sahalarga, o medeniyetsizler inkılabı degen o kültür inkılabı devrideki Uygurçını beyran kılıp bitiş, til, nurgun özgertişler var. Hem de muşu cereyanda muşu Xitay kültürü bilen, Xitay zihniyeti bilen, Xitayninki puruqu bilen sınışken nispeten eslidin özgergen, aynıp ketken bir türkümler bizde şekilleniş başlagan. Bu bizim aşxana kültürümüzde olsun, tilimizde olsun, kişilik münasebette, hatta bazılarının çırayları özgürüp ketken veya özgürüp ketibatkan. Siz mesela 12 mukamınki Gazi Ahmet'in resimleri qarab bakın, o kişilerin tipolojisi ve bugünkü kişilerge qarab bakın. Estetik özgürüp ketken. Enadin keyin burun bizimki terakkiyatımızdaki ilham merkezleri Semerkant, Buhara, Kazan, İstanbul, Berlin olgan bolsa, keyinki vaqtda bizimki örnek aldığan veya ki mecburi bir şekilde Beijing, Lanzhou bu tarafga burib etilgan. Hem de muşu cereyanda şekillengen Xitayninki planlık bu kültür, ma'rif politik siyaseti bilen umumlaştırılgan bazı ahvallar var. Muşu ahvallar bilen Xitayga ait bazı narsalarning sınıp kirişi normallaştırılgan. Bizim özümüzdeki 1000 yıllık esli umurtqa bo'lgan bazı yemek içmekten tatip estetikimiz, tilimiz, nurgun narsalar bir iskenceге ilingan, taraytılgan, bastırılgan, anınga yol açıp etilgen. Şunu bilen bizimki içimizde bu Xitayga ait bazı narsalarning ismini lan Uygurçaga tercüm kıysak, bizimki bulabırdı deyilgan veya ki o kişininki esli ruhi dünyasıga ornap ketken bu Xitaylıqlık deyimiz, bu Chineseness deyimiz İngilizce, Türkçe Çinlilik deyilgan narsa. Bu Çinlilik degan narsa içiga yerleşip bolgandan keyin xuddi bu Xitaylarninki dapşaq kültürüge o'xshash naiti yiligar bo'ldi, naiti yapsalıma, naiti g'alati bir narsa, buni darhol bir tildan ifodalashmi qiyin. Lekin qanday qildi degan chog'da ashiga oid narsalarning kirishiga imkon bor yo'l qo'ydigan, ashining narsalarni udul Xitoyning demay bizningki deydigan gap bor, vatandan kepti, vatanning meli deydigan. Mesela o vatanning chegarasi yo'q. Sizning vatanning chegarasi Shimshinshaning bu tarafimi yoki Junxua mı?
aniq emas u yerda deydigan narsa. Lekin mahsulot qarasingizdan bilib ola olasiz qayaninki ekanligini. Endi mushundaq intayin shalg'ut, intayin ismini qo'yash tez bo'lgan bir xil ruhiy holat, psixik holat bu Xitoyga ait ba'zi narsalarni o'zininki qilib taqdim qilish tirishish va yoki uning Uyg'urlarda umumlashishiga sababchi bo'lash, bir do'ppini kiyib olsaqlar Uyg'urimiz deydigandek bir xil shekli narsalar oldiga chiqib olgan. Endi bayonqi mesele qaytib keladigan bo'lsak baştaki. Biz tehiçe bu milli kimlik yani Uygurluk degan narsaning chegarasini sizishda biz qiynaldik. Biz ko'pincha vaqtda Uyg'ur so'zlasam, Uyg'urcha do'ppi kiyib olsam va yoki o'xshash bir o'zimiz bilan yurtdosh bo'lgan birisi bo'lsalam, biz bir millat deb oldigan Stalinist, sosyalist millet aniqlamasi var. Ortak makan, ortak tilda va hokazo deydi. Bugün biz nimadan taqdimmi bugünkü g'arbga chiqqanlar agar g'arbdagi mushu yashayotgan davlatning tilini, ma'rif sistemasini, kulturini biraz ishga kirib chiqib o'qiganlar bo'lsa, taqdim obdan tushundiki bir millat degan narsa ortak dard, ortak qayg'u. Bu intayin mühim. Ortak narsada biz qayg'ura olsak, ortak narsada yig'lay olsak, ortak narsada kula olsak biz bir millat bo'lamiz. Ulus degan narsa shu. Endi shuni bu yerda biz ko'pinchalik biologik kimlikka qarab olamiz. Biologik kimlikka qarablam ismi Amtaxunka cho'qim Uyg'ur. Amaliyotda balki bunaqa kulturel kimlikka oldi burun Xitoy bo'lgan bo'lishi mumkin, Arab bo'lgan bo'lishi mumkin. Veya ki başka milletke. Uygurca sözleyiş mümkün. Yani Uygurca sözleşinin özünden bir ölçem kılıveliş mi? Münazir talep kıldığan neyse. Çünkü sizin bilisiz bazı özünün Uygur deydiğen ziyaliyle var. Onun Uygurçasıdan gariplikler var. Kim Uygur dilini bilip Uygur tadqiq kıldığan tadqiqatçının Uygurçası neçesi yaxşı olmalıdır. Ravan sözleydi, yazalaydı, ilmi makale ilan kılarlaydı. Şu bir yerde muşunda meselelerge biz inçke karışımızga doğru keldi. Bu yerde bizimki mensubiyet degan kimlik chegaralarimizni aniq bilgan chog'imizda Uyg'urning tamıqı degan aniq. Uyg'urning tamıqı qurg'oq rayon coğrafiyasi bizimki Tarım havzasi, Tarım Oymanlığı ve Şimaldaki Cungar Oymanlığı, Turpan Kumul. Bu etraf ki muhitqi mas bizim bir yemek içme kültürümüz var. Bu yemek içme kültürümüzün ki bu Şarkı Asiyalık, bu Xitay veya ki Koreylik, Japoniyelik bu Şarkı Asiyalık milletli bilen anca alakamız yok. Çigralarımız intayin keskin. Oylap bakın biz eydiğen kol damıdan tutun, poloğuça, bizim başka o mesela Turpan Kumul'un yapmasından tatip Olcanınki tamaklarıcılık hemmisi bizim rayonunki bu iklimiga bu yerde bizimki neçe yıldır bir terakki kıldığan Türkistan merkezlik medeniyet kültür enenimizge mas tamaklar. Yani siz eğer divanı lügat Türk ne okup bakıdığan bolsanız onun da 50'ine çıkılgı deyme. Azı sani enik yadım demez. 90. yıllarda biz bunu kıygan. Bütün yemek içmeye karab bakıdığan bolsanız o zeherdek, açık, koruma, bu kuj narsalar yok. Bizimki o yemek kültürümüzde. Bugünkü siz nemige qaraydigan bolsanız Uyg'urlarning hozir popüler ommabop tamoqlariga Uyg'urning deb taqdim qilinayotgan restoranchiliklarda kishini nihoyatda bearam qiladigan manzillar bor. Endi men buni tugutishdan burun bir masalani bayonqi video bilan aloqador. Keyingi videodagi kishi Şinjan desi nim buldu degende davet ketib etib manda bir narsani deydi.
Garip medyası veya ki siyasetçiler Şincan deyse açığını kemmey diyor. Manın demiş ki açığını kilidi o deydi. Hı. Menimce bu kişi bir yerde haklı. Ayade haksız. Hı. Bugün G'arbda siyaset kılıvatkan veya ki akademik hayatta işlevatkanlar ayet Şincan deb özlerim yazdı, özlerimi sözleydi. Onda oğlan çağda bu yerdeki bu double standart. Bu bunun karaş gerek. Bizde mi G'arbliklerle alakalımız, G'arb'nin en küçük jurnallarda makale ilan kılımız. Biz Şincan demeylik. İngilizce bütün dersimizi İst-Türkistan. Deylik. İşte mi? Yani karşı çıkıp seninki İst-Türkistan deydiğin ders yok. Bunu diyemeysen deydiğin bizim karşımızda bir akademikli köyümüdür. Siyasetçileri gibi mesela bunu digili buludu. Mesela onun nemi değişemez, senin nemi davet kaldı. Hı. Yani sen eğer üzenge işenç bilen üzenin rayonunun ismige sen mağrur bir şekilde gururluk bir şekilde Şarkı Türkistan diyemegen olsan o çağda senden mesele var. Onu mu tenkit kılış gerek? Mesela siz belki bilirsiniz garip medyası da mesela Tibet deydi. Hı. Tibet diye etnik nam emez. Territorial nam. Hı. Hong Kong deydi. O Hong Kong diye etnik nam emez. Territorial. Tayvan deydi. Tayvan mı? Territorial bir zemin. Hong Kong'un Xitay ismi var. Şangang deydiğen. Tibet'in Xitay'ın deydi. Şizang deydi. Bunda az deyiş gerek. Mesela ben deymen dedim. Mesela her xil sorunlarda. Nim için sizler Tibet'e Şizang demeysizler, Hong Kong'a Şangang demeysizler, o Şarkı Türkistan'a Şinjan deysizler. Bu qanday bir double standart. Bunu degandan keyin azroq aqli va biroz mantiqi biladiganlar u yerda to'xtaydi. Ha. Sizlar nima deytinglar? U yerning igisi ulashibdilar degan chog'da biz siyosiy nomini 1933dan keyin Sharqiy Turkiston degan, East Turkiya. O çağda onu hiç olmagan çağda aşı sorun da boşuma bunu özgertirdi. Ben bunun şahit oldum. Engeliyədim şahit oldum, başka yerdim şahit oldum. Türkiye'de de bunu diyemeydi o bizde bayağı da Sincan o bu diyen nersene. Diyen çağda biz onunki ağzınınki nisibisini bəduk bir vatımız. Hem de bu kişininki mesela bu tenkidi yolluk. Sen manınga güküreysen, anınga nimişka gükürmeysen. Bununla gükürgenken anınga güküreş gerek. Ha, bu izahatım müşagiç olsun. Lakin bu kişininki özünün eğer aşırayınga ait olsa Şincan degen namının 1884'te berilgenlikini bilmegenlike bir kemçillik. Eyip. Çoğun noksan. Rahmet Abdurrahim Alim. Endi abi savol yana Uyg'ur yemek içmek kültürler, Xitoy yemek içmek kültürünü nima qilib bo'ldingiz? Nima uchun shu restoranlarda, masalan Turkiyada yamanchiq yeb ketibdi. Gollandiyaning hamma yeri qo'y diasporaniki. Bu kadar Xitoylar yig'ib ketadi, nima qadar Xitoyga tashviq qilamiz, asoschi Xitoychilarni asos qilganmish tomoqlarni ko'proq chiqaradi. Buning sabablari nima sizce? Ya bunun da menimce pek teəccüblenmesi gerek. Təəttürçü bir sual soraş gerek. Bu Şincancılar veya ki Xitayga tamaq satılan Uygurlar bu kadar köpken. Nim üçün chet elliklerge ve Uygurlarga tamaq satılan menüsüde, tizimlikide Xitay xet yazmaydigan, tamaklarının arasında Şarkı Asya tamaklarına çıkamaydigan, Şarkı Türkistan restoranları nim üçün yok degen sualını soraş gerek. Çünkü eğer Xitay kültürüge veya ki Xitay'ınki bu yayılmışılık, yumuşak güç stratejisinden haber bağla naiti asallı düşündüğün bir nersi var. Xitayla tamak arkalı, yemek içmek kültürü arkalı yat milletler arasında kenriydi. Yat milletler arasında özününki tesirini kengeytidi. Ve bu yat devletlerde bu Xitay'ınki misyonları var. Elçilikten tatip her xil paravan dernekleri, şirketler bula bu aşkanlar ziyan tasımı akıstı turudu.
sponsor oldu. Hatta ben Angliyada aldığım kıyla Sheffield'da bir ürümçi aşxanasını kögen ve keyin ben anlagan bir gap var. Qanchalik haqiqat ben bilmeymen. Diasporadaki köpünçe ürümçi namıda açılgan aşxanlar her xil şekilde Xitaylarla yakın alakası var. Hatta elçixanlarınki daimi berip kelip turduğu yerleri deydigandek bir narsani anlagan. Lekin bu qanchalik haqiqat bilmayman. Lekin ben Angliyadakini ko'rganim ashunda. Angliyadakisida haqiqatan ko'pincha vaqtlarda taqaq turdigan bir Xitoy bilan bir Uyg'urninki o'rtaq oshxonligini Ürümçi Uyg'ur yezig'liq, lekin nimalarga qarasangiz teshidagi tamoq tizimidagi nurg'un narsalari Uyg'ur bilan aloqasi yo'q. Şunu deyişim mümkün. Xunandikilimi Uyg'ur deb. Endi Xunandiki Uyg'urlarninki kimligi bilan aloqador qilgan bo'lsa, endi Xunandiki Uyg'urlar asosan Xitoycha tamoq yeydi endi va yoki Tungancha. Lekin biz Uyg'ur degan chog'da ko'pincha vaqtda bizniki bugungi shu Sharq Turkistonlik Uyg'urlar ko'z oldimizga keldi va Uyg'urlarninki bir chek chegarasi bor. Xuddi biyologiyasi o'xshamagandek kültürü o'xshamaydi Xitoy bilan. Ve onun üstüge hem de yat milletlerini soraydı. Mesela Türkiye'nin nurgullar soraydı benden. Bu sizinki bu Uygurluğun aşkınsideki tamaklar niminde Asiyaça, bu Türkistan, bu Uygur bizim Türk'ün nimisinden pek geliti tamaklar çıkıdı ki ismin pek uzun. Hatta bu sılın Uygurlar bir taraftan kırgınçılık var deyip şikayet kılsılar, yani bir taraftan okşaş aşkanda Xitaylarla yan yan oturup naiti inak ittifak tamak yerleydi kendisiler. Onun üstüge bu işletiğalıkı çoka, bir katımlık çok emezken deydi çoğu. Bunu dezenfeksiya kılıp, yakinim kılıp tekrar kollanılırken, işletildiken. Hem de köngünle qanday kötürdü. Şu sizin kırgın qıygan, baskınçılık qıyganlar ılıqı çişlep yiygen veya ki yalagan tamak kaçırılan qanday tamak yiygenli keldi. Hem de onu sen düşünüş için bizdeki Xitaylıklaşış assimilasiyoningki seviyesini düşünüşün gerek. Yani karşınıza gelip ben Uygur'tum, ben Doğu Türkistanlıktım deyse onun hemmisi senin hıyalındaki gayvane zaberdest Türk, Uygur olması mümkün. Belki o kültürel cihette, psikolojiye cihette assimilasiyasını muayyen seviyeye ekip boğan buluş mümkün. Şuna o mesela Xitayga ait bazı tamaklarını aşansız rahat takdim kılalaydı. Aşansıga yat bulapma, özününki milletiga bugün zulüm kılıvatkanlar kirsimi, bayanqı siz kösetken video dikidek, ağızga apırıp tamak sep koygudek derecede taksikeş ve yani bizim Qashqarning tili bilan aytgancha solamchi bo'lalaydi mesela. Hem de bunu kıldırıvatkan neresi nime degan çağda siyasi bir ufkun bilan aytsangiz ikkidan ayrılanmaslik degan gap bor, yangi bu kay degan. Amaliyotda ularninki jiliktirgichilik o'rnab bo'lgan. O ayrılanmaslik. Ortak ya va beg'ishlar va. Shu beg'ishlar bularni ayada texidimma nima deymiz? Pidai avangard qilalayotgan gap. Amaliyotda bu restoranchilik degan narsa tijorat, pul tepish maqsad. Biz Xitoyning ichida o'qiyotgan, xizmat qilayotgan chog'dami bu Xinjiang restoranlari intayin kamli. Çağdımı şu aşkanlık verip biz Uygurlar kirip tamak yiyen çağda hocayin veya mülazimetçinin bizge karta pozisyon intayin kopal, Xitaylar karta intayin malay, kul, micaz bulattı. Hem de çünkü ula bizim cıkrak pulu var, cıkrak nemkılı derhalde. Lekin bazı biz aşılık okşaş pul heclisek mi? Hocayından veya kütükçününki pozisyisi bizlerge anca karindaşlarca bombaydı. Hem de bunu uçağda biz düşünmegen. Keyin hem de təqdimi çoğunqurlum tədqiqat neticesi qarab baxıdan bolsaq, əməliyyatda bu assimilasiya bir qancha xil bo'ldi. Psixologik assimilasiya, sosyologik assimilasiya, biyologik assimilasiya deydigan. Esli psixologik assimilasiya
Bazı Uyg'urlarda xeli burunla başlap bo'lgan ailesidan balg'a o'tgan ekan. Hamda sotsiologik assimilasyon deganimiz asosan 1997dan keyin meningki tadqiqotlarimda sotsiologik assimilasyon kelgan. 2017dan keyinki mana bu qonliq qirg'inda biologik assimilasiya texdimi evjag'ın. Şun bu chet eldeki bu restorançılının köpünçisi de mening çoğan çağda psikologik assimilasiya ig'ir, sotsiologik assimilasiya muayyan seviyaga yetken. Şun ular Şinjan veya ki biz mesela siz intayin sezgür olayotgan temalarda ular sezgür olmaydi. Yani eğer oylap bakın bugün chet ellerde yüzlerce Şinjan veya Uygur aşkanları var. Bunların sermayesi milyon dollarının üstü buluşu mümkün. Eğer bula aşında sezgürlükü var, aşında milli mensubiyet güçlük olan olsa Uygurlarınki siyasi hareketinin sermayesi malum yerlerge veya yat milletlerge mahkum olmaydı. Bula alama pulunu edemdek siyaset kıl, edemdek dernekçilik kıl diyen bulat. Rahmet. İkinci soru öteyle işgalat asrındaki Şarkı Türkistan'da Xitayca yazmay, Xitayca teşvik qilmay ticaret qilishga mecbur bo'lgan aşqalarning ahvolini to'g'ri tushunishga bo'ldi. Lekin erkin davlatlardagi Uyg'ur restoranlarining yana Şinjan oshxonasi, Şinjan barbekyu, Şinjan dapenci qilib Şinjan degan ismni, bulandkar ismni oshxonaniki tamoqlarni oldiga ismi qetib Xitaycha yozib kelyotdi. Endi Xitaycha e'lon qilishning sotsiologik izohati nima? Tekrar kısa bir soruna tam del düşünemedim bu soru. Bu diasporada hem nimeler mesela vataşida hem Şinjan tamoqlari, Şinjan oshxonasi, Şinjan restoran deb yozib amal yo'q hamda vataşida. Mayli oshxona qilsa, men Sharq Turkiston oshxona qilib qolsin, endi unda qilmasa Xitoy bir so'laydi ya bizim qiladi degandek. Ama bu erkin bir davlatdimi? Şinjanlı Xitoy bizning Şinjan besverib Şinjanni o'zgartib qo'ydi deb vatanning nomini setib siyosat tilaganlar oshxonasi, shu oshxonalarning oldiga Şinjanga ismini qatib olgan, tamoqlarga Şinjanga qatib olgan, hatto choyga Şinjan choyi deb endi shunda qiliqliqda hamma narsaga Şinjanni qatib olgan. Buni endi sotsiologik izohati nima olmuş ki Şinjan deb o'sha qatib olib, mecbur qatib qo'yishlik. Bunun izahatı menimce birinci, yani yaxşı niyette izahlaydigan bolsak, bula chet elga chiqqandan keyin şu vatandagi şu Şinjan Uyg'ur Abdunum rayoni veya Cumhuriyet Xalq Cumhuriyetining ichida olgan, o'qigan ma'lumotini aynan elib chiqqan chet elda hech qanday o'zini taraqqiy qildirmagan chet ellerdeki Uyg'urlarninki mesela vatanda o'qiyanmaydigan nurg'un narsalarni chet elda o'qimagan, seviyasini yuqurlatmagan, yaşayotgan davlatlardagi millatlarning tilini yaxshi o'rganib, bu demokratiya ve başka ma'lumotlarni taraqqiy qildirmagan kishilar bo'lishi mumkin. Yaxshi yani ko'ngil bir şekilde doğru düşünüşke tirishsak bu bo'lishi mumkin. Lekin reallikdan hareket qiladigan bo'lsak, çünkü biz bilamiz bu oshxonaning ba'zilarining xo'jayinlari magistrlikni tugatgan, hatto Turkiyada magistrlik, doktorlik o'qiganlar va tarixdek kasblarda endan keyin g'arbdagi davlatlarda inglizcha boshda nurg'un tillarni yaxshi biladiganlar bor. Bular nima uchun shunday qildi degan chog'da mening tushunishimcha bo'ldiki psixologik xitoylashish, Xitoy tahdidi doimo o'zini Xitoyninki nima deymiz nazoratida veya ki shularga yaqinroq turish, ashlarga yaxshi ko'rinib, ashlarni xafa qo'ymay yashash, ashlarni xursand qilsa taqdimmi istiqbolning parlaq bo'lganligini o'ylaydigan bu psixologik assimilatsiyasini tamamlaganlar bo'lishi mumkin. Bu bir. İkincisi, hem de bu sosyologik assimilatsiya degan
nuqtadan qaraydigan bo'lsak, bularninki ko'pinchisi vatandagi chog'da ozdir ko'pdir bu Xitoylar bilan aloqa qilgan, Xitoylar bilan bordi keldi qilgan va bularninki tilining kultur nurg'un jihatida Xitoyliklik omili xilila yuqorilgan kishilar bo'lishi mumkin va bu kishilarninki Şərq Türkistan veya ki millet kaygısı o kadar güçlü olmaydı. Boğan takdirdimi ular bölgünçü olgusu yok tırnak içinde. Şu keyin vaziyat yaxshi ketib qolib qolsa, zaman o'zgarib qolib qolsa, nisbatan yaxshi kun ko'rishimiz mumkin. Shuning chet eldimi biz Junxo farzandlari bo'lib, uni Uyg'urlar bayadi demaydi. Cho'qim siz shu Xansu Xitoy xaridorlar bilan bo'lgan dialoglarda cho'qim deydi, o'misha Jungoran falan filan deydigan narsani ularga es qildirib turishi mumkin. Onun sırtida hamda ularninki aile tababatları belkim şu 2016'dan keyinki qirg'inda bek ig'ir zarba olmagan bo'lishi mumkin. Veya ki algan takdirdimi ko'rsatgan bu çünkü bu Uyg'ur ashxonlar men bayatı meyadi bir narsani ko'rdim, meniki bir maqolamni topqullandı deb to'rda bor men e'lon qilgan maqola PDF qo'yib qo'ydim. Xitoyning kültürel kengaymichiligida bugün Uyg'ur restoranlari bir yeni bir aktyor bir nima deydigan bir mulohazam bor meniki tamamen putmagan. Çünkü bu Uyg'ur ashxonlari veya ki Uyg'ur nomida bayam siz dekoratsiyasi Uyg'urken lekin Şinjan Xitoy deydingiz. Hatta Tungalarning neurominni bir muncha narsalarni setayotganlar va dufu ishlab chiqarayotganlar va Uyg'urlar ichida. Bular hozir shu Turkiyadek va G'arbdek davlatlarda Uyg'ur nomi ostida millatda Xitoy kulturininki kengayishiga to'p qo'shaqliq. Bunu hem de Xitoylar o'zini qiliqliq, lekin Xitoylar ama Uyg'urlarning orasida, Türklarning orasida, Müslümanlarning orasida ancha qilinmoqliq. Hem de bu Uyg'urlar balkim mushu jihatdan to'p qo'shash orqali Junxo Xalq Cumhuriyatiga boshqa e'tibor, boshqa yaxshi imkoniyatlarga erishayotgan bo'lishi mumkin. Yani bu chet elda masalan Xitoy turistlarninki udul uyaga berish kirishi, vatanda balkim urug' tuqqanlarninki nisbatan rahat turishi, berib kirish qila olishi degandek mukofotlarni olayotgan bo'lishi mumkin. Rahmat. Endi masalan o'tgan bir Gollandiyada oshxona ochgan bir qarindoshlar uchrashib qolib, o'zi deb berdi-da, o'sha men to'rda o'sha Şinjan oshxonalari haqida yozganning yog'i namoyish ketgan, namoyishdan keyin dedi bizim oshxona ochgan to'q deydi. Yani uchimiz sherik bo'lib oshxona ochgan, oshxona ichishdan oldida Xitoycha tamoq satmaydigan, Xitoy binas yozmaydigan oshxona deyishgan deydi. Endi oshxona ichib bo'lgandan keyin hamma narsa o'zgardi. Xitoycha yozgan bo'ldi. Akam tashviqotdan Xitoycha qilib buni men qarshi ko'rsatib boqdim. Qarshi ko'rsatsam, u mening gapim o'tmadi. Uchimiz sherikdik. U mening gapim jiqrim qilmadi. Oshxonga so'z yaxshi olmaydi deb. Biz bu nimamizni oldigan manfaatimizni insonni kutmaydi, Allohdan kutaylik deb shunda qilsak, o'tirimiz surplish kelib chiqdi dedi. Hatto Uyg'ur kirsa, qo'shaqmoy apirib turamiz, nimin deydi-da. Chaynakni piyolaniki. Xitoy shunda ay do'kon oldi deb bo'g'ichlarkim, voy deb oldiga yugurib chiqiblarkim, kirib qolib shunda yaxshi muomala qilish shuni bilan achchig'imiz kirib ba'zi vaqt qoqshab qolaman degandek oshxon uzun bo'lmay vayron bo'lib ketdi. Jiq ziyon tortsak ashunda qutib chiqqan bir ro'y dunyoning bir xillik erkin bo'ldi. Debdim qilib qolib bir uni so'zlab bermoqchida bir mavzu ketganimni so'zlab bir mushlarni keyin yozaman dedi hamda buni qo'shib qo'yib gap qil xudo bilgan nima deb ko'rdik mana Uyg'ur dopski olgandan keyin Xitoyga tamoq sep qo'yatganlar-da. O'ziga bu jiqga Uyg'ur ashqonlar kirsa Uyg'urlarga yaxshi muomala qilmaydigan, Xitoylarga alayda muomala qildiganlar. Ya'ni mana ro'y dunyosi abi siz degandek hammasi Xitoylashib ketganlar, Xitoyga yaqin moyillik qildi. Endi yana bir savol, ana Tibet nimasiga o'tib baqilay. Tibet diasporasiga restoranlarning 90% ko'proq
Himalayan yoki Tibetni restoran food degandek mesela inglizcha va tibetcha yozdi ekan. Xitoycha qat'iy ishlatmaydi ekan. Xitoycha tashkil qilmaydi ekan. Ammo Uyg'ur oshxona xo'jayinlari dal aksicha ish qilyotidi. O'xshash Xitoy mustamlakasida yashayotgan erkin dunyoga o'xshash chiqqan taqdirda ikki millatning restoranlaridagi bu farq nimadan kelib chiqyotidi? Tibetlarning bu tajribasidan Uyg'urlar nima o'rganishi mumkin? Ben Tibetlerninki restoraniga veya kimse kirip bakmadım. Bu tüpeyle ben bir narsa diyemeyim. Bilmeyim çünkü. Ama ben bildiğim bir iş var. Bu Uygurlarınki chet eldeki siyasi davasını kıldık devatkan davagar veya dernekçiler, uçu buçular hemisi muşu siz devatkan Şinjanlıkların restoranıga ya ki Xitaylı aşkına kirip tamak yeydi. Mesela ularınki nemi kılışı da emez. Ula Allıburun özü Şinjanlık olup boğan buluş mümkün. Cunhua olup boğan buluş mümkün. Bulardan siz çıgranı ağrımalı. Siz çıgranı ağrımgan diken avı sizin işinizi kimeymekçi. Sizin işinizi çiritmekçi. Hatta şu aşxanaga Xitayninki Jang Yusi bilen açık su las kanda kirip onun bilen birlikte burmuncu xuruşlarını söylep ekirip aşxananızı aşağıdaki çıdıksız pırapka toldurup etkendek bir iş. Hem de aldı bilen mesela ben üzerinde misal yapırım. Ben köpünçe bu bilingen aşxanalara kirmeyim. Mecburiyetten kirip kalıma bazımen. Mecburiyetten kirip kalıma, mecburiyetten oturman çıkıp gitmem. Yani her kim bir pozisyonu koyuş gerek. Onda koymagaçka avla yani yuğange kıgamı benim aldığım kelip yalaydı. Deydi. Pervayim pelek de atkan gel. Yani bugün bu aldı bilen siyasetçiler bu siyaset kıldıqalla eğer Şarkı Türkistan deydiğen bolsa onun çigrasını Şarkı Türkistan diyenin için tolduruşun gerek. Kültürel, sosyal, psikolojik, felsefi ve iktisadi ve başka cihetlerde. Sen bunu tolduramay, bunun işçi hemmini toldursan Xitayninki daha za koyuna. Nime kılırsan bugünküdek oldu şu siyasetimi çıkmaydı hiçbir yerde. Mağda kırda aşanmaydı. Başka işlerimiz şu. Ziyalisi değilsiz. Hem de ziyalisi yani Uygurlar ziyali var mı? Bağ diasporada. Dernekler var mı? Bağ bulunan derneklere. Bulanınki pozisyonu nime mesela. Jığına açıdı bulup toxtumay milli kültürüne kültür degenden bilmeydi o tek için milli medeniyeteydi. Medeniyetle kültürünün farkını ağrıyanmay ziyaliçilik kıldı bulu texe. Halbuki vatanda kültürler medeniyetinin farkını biz 2002'de izahlap uyanın qolluk ziyalileri çikitini koyup boğan. Mesela en addi bir nersede. Şuna emdelik diasporada gınşçık, kakşaşçık, emeli iş yok. Çünkü mutlak köpüncüsü nefsini kontrol kılanmaydı, nefsini yığanmaydı ve üyedeki milli çıgranın muhafız bulanmaydı. Yani birisi, ben sizge manda bir nersinde bugün çetelde neminin beşik birini koysanız dernek. Sılın gollan dedim 30 neçe dernekten şikayet kılıp oturursun. Türkiye'de yüzlerce. Hiçbir dernek Abdülhamcan Uygur kültürünü ve kimlikini qoğdaş ve terakki kıldırış deydiğen derneki yok. Ben de aç Uygur kimliki ve kültürünü qoğdaş derneki boğan bolsa o etraftaki layak ettikler bayankı Uygur restoranı deb işçide Xitay tamqını setip atqanlarınki Uygur kültürüge tacavüz qıyğanlıqı, Uygur kültürünü bulğuğanlıqı ve bununla karşı çıkıdığanlığını bildirip belki münasebetli devletlerde dava açalış mümkün. Dava açamısı mı? Cemaat efkarı toplap, gulgulu peyda kılıp, çigranı ağrışqa töhp koşkan buluşu mümkündür. Endi bu yaxshi bir fikr bo'ldi bu.
Hani bizmi Gollandiyadami deyishdik masalanga, boshqa davlatlargami o'rnak bo'lsin deb, hamma tashkilotlar yig'ilib, Uyg'ur oshxonalarga chiroyliqcha bir taklif sunaylik. Shinjongga bu nakasini yoz qo'llanmanglar, Xitoycha yozmanglar gollandicha bilan, inglizcha, Uyg'urcha yozinglar. Bir narsa shuni qilib bo'lmayapmiz hamda-da. Masalan, hamma davlat tashkilotlar mushtaq bir narsa qilib oshxona xo'jayinlari bilan chiroyliq deyishib, shu narsalarni o'zgartishga bir taklifni sunib baqsak, siz degandek Uyg'urlarning kulturimizni qo'g'daydigan jamiyat bo'lib qolib qolsa, degandek xalqni qo'zg'atish orqali, biz hozir xalqni qo'zg'atish orqali bu ishni qilyapmiz-da, anda tashviqotni qilganning yog'i, yozib maqolani yozib e'lon qilganning yog'i, suhbatlar qanday foydasi bo'lib, ba'zan o'zgartdi bir narsalarni degandek. Buning unumi ko'rildi ekan. Biz jim sukut turib olsak, o'lim qilaverdi ekan qilganlikni yezib azroq oshkorlagandan keyin asta-asta unim o'zgarishga majbur bo'ldi ekan. Ana men 3 kunning oldida bir video tarqaldi. Buni bir deb qo'ya deb qoldi. Uni ko'rsatib bo'lamagan jiqib ketdi ekan. Italiyada Arslanov deb bir bola bor, Uyg'ur bola, u video chekib tarqatdi Facebookda. U oshxonaga g'arbiy diyor nimasi deydi oshxona ekan, g'arbiston uslubi, oshxona ekan Shinjong Shiyo deymizda yeziliq narsani video chekibdi. 2 minut, 2,5 minutlik video ekan. Ana o bolalar bilan aloqalashib baqdim. Bu restoranniki oshxona xo'jayini Uyg'urmikan yoki boshqa millatmikan desam, men ichiga kirib uni Uyg'ur binasini ko'rmadik binasi ekan deydi. Anka torbat kirib ostidan tekshirib chiqibdi, tekshirsa Italiyalar yezib inkas shaklida biz buni Uyg'ur oshxonasi, Uyg'urning tamoqlarini deb ichiga kirsak, bir Uyg'ur ko'rmadik. Bu Uyg'urlar oshxona emaskan deb inkas yozibdi. U inkas ostiga bir yozibdi. Bu oshxonaniki sherikidan birisi Uyg'ur debdi. Ammo Xitoy oshxona ekan-ku bu ma'noslarnikilar. Demakchi hozir Xitoy sharqdan 40 yillik qilib boryapti. Diasporada yana shu bizning Uyg'urlarniki tamoqlardan Shinjong chiroyli qopqoqlar kelib o'tib, bu ko'payyapti bu narsa, kemayyapti. Ana bu narsamiz qanday olamiz buniki? Biz hozir vatandaşlarnikilar o'sha da'vosi qilamiz deb shu yerga so'zlablarkim qilamdik yoki ma diasporada ko'payib ketgan bu Xitoychilashib ketgan narsaga buni qarshi turamdik. Buning sizga ko'z qarshingiz qanday? Yo, bunun ben bayatın cevabını verdim. Uygur kimligi ve kültürünü mü diasporada vatandan sırtıda qoğdaş gerek. Hem de yani bir manda mesele var. Bugün dünyada bu yani ticarileşiş meselesi var. Xuddi bugün bir İtalyan restoranını bir Uygur'u açalaydı. O'xshashdan bir Uyg'urmi Xitoy restorani asli bo'ladi. Lekin u Uyg'ur uni Xitoy restorani deyish kerak. Onunga Uyg'ur va Uyg'ur do'ppisini kiyib olib, buni manda qilib shalg'utlashtirib sunsa bo'lmaydi. Hatta bizni Turkiyadagi ba'zi restoranlar bergan taklifimiz bor, buni xo'sh yoqmadi. Masalan, menyu deymiz-ku, tizimlik, tamoqning tizimligi. Tamoqning tizimligini siz bek Xitoynikini satqınız kelib ketgan bo'lsa, boshtaj qilib Uyg'ur taomlari deb, enandan keyin Xitoynikini uzoq sharq demsiz, Xitoy taomlari demsiz, ayrim elqi nimisini balkonlarini ayirib o'ting, ayrim uyda olsun. Yo'q deydi, bunda qilsak bu Uyg'ur tamoq qolmay qoldi, pullarni buni qilmaymiz, lag'mallam qilib qoldi deydi. Hamda bunun qarta hamda bayan başta men dedim-ku, bu Şinjan köpüyüp ketdi deb şikayet qilib bergichilib, nima uchun Sharq Turkiston restorani yo'q deganda qo'lg'ul qilish kerak. Hamda o'rnak bir oshxona chiqish kerak. Haqiqiy Uyg'urning Sharq Turkistonninki ma'vo deb bu oshxonalar o'rnak bo'lib chiqqan chog'da jamiyatda bular e'tirof qilinib, yat millatlarmi enandan keyin bu Uyg'urlarninki esa ma'vo tamoqkan, tonu kebab varkan, qiyma kebab varkan, cho'churi varkan, u varkan, bu varkan, dapenji deydigan, gambiyan deydigan axlat uning emaskan. Degan chegara aniq bir nima ko'rsatilgan chog'da u yat millatlarmi enandan keyin asli bo'ladi g'arblik boshqa millatlar Uyg'ur restoranlari. Lekin Uyg'ur restoranlarini, Uyg'ur tamoqlarini shalg'utlashtirib, xunuklaştırıp, anda qimmatsizleştirib etse biz onun qarşısına tikilishimiz kerak. Rahmat. Endi yana bir savol.
Ama Facebook'larni jiq ko'ryapmiz. Turkiyadagi Uyg'ur marketchilarniki hatto ba'zi oshxonalarning Xitoydan kelgan ochiq-chuchuq yemekliklar, tetiklarni setishni Xitoy axlat yemekliklarini hech xijil bo'lmasdan tarqatishga maqsad nimada? Buning diasporadagi Uyg'ur yoshlarining taom odati, salomatligi va madaniy kimligiga qanday xavf-xatar bor? Nima medeniy kimlik degan nima Abdurimjon? Hamda hamiz shu yashayotganlarni ziqmasdan deydi. Abdurimjon, onu kültürel kimlik deymiz ve siz bu Kültürel kimlik. ekran turup hatalıkını işletmem. Bu sualdan burun şunu ne kadar gerek? Uygur Saudigelere Uygur Saudigelere kaçan Xitay meli satmayı pul tepşini uyguladı. Uygur iktisadi ilgilik tikleş kültürü veya zihniyeti tesavvuru kaçan Xitaysız pul tepişine merkezge alıdı. Aşağıda mesele oldu. Bugün biz açık çepilip aldık. Hazırmış kırgın mezgilde Ürümçi'den aş vatanının dep aşı Uygur'unu kul kılıp işletken mahsulatını ekilip Türkiye'de Avrupa setip atkan burmunca Uygur var. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan'da 10 binliğe Uygur var. Yakında ürün atıştı 100 milyon ihanı kıygan baylağımı aşında bayla. Hem de bulağa kömeski saldık ememez. Hem de mavi Xitay'nınki tetutku, eçitku bijnaslarını kıyganğa hazır ben bu 2 gün uzmanda toru qarap baksam alaqsız şapşallı var Uygurcu toxtumay bijnasını ügünü varsa yezip edemnin közünü irmiş şişirmiş kılıp bitirdiğen ilmi uqumlanımı bilip bilmeyi işletirdiğen. Bulan kirvapta hazırmış timiga. Emniyet bu timir kirvağanın köpüncüsü yeydiğanlar üyüde hem milde. Hem de bu çoğun nimeden qarğan çağımızda bizden təqdimmi Xitaylıqlışımızga Cunhua perzenti veyzu buluşumuzga paydılık işler bulanın hemisi. İktisadi faaliyetlerinin hemisi. Başlık çoğun ramki vağı ikide ayrılanması. Aşının hizmet kıldı. Bu açık düşük bu bir nesile vaha kazala yani yemiş buldu. Yatlaş gerek. Mesela İstanbul'da Sefaköy diye yerde Uygurlar amcık yerde Dufu zavutunu Xitaylı gensoluklu kilip koymadı. Yani şu Uygurlar koygan. Dufu zavutu oylap bakın. O aşı Dufu'na, aşı mollamla, aşı ziyalıyla, aşı dernekçiler öylürde tamakları selip yeydiken. Hiç kim bundan yayıkmaydiken, rahatsız olmaydiken. Hem de bunun davamı da şu marketlige, nimelige, şu qop-qara Xitay xet yazıqlıq halal mı, halal emas mı, karı yok onunla. Aşılını setip atkan gep. Bu bugünlam çıkıp qalğan narsa emas, onun en az 10-15 yıllık ötmüşü var. Onun yıldızı aşı Xitay melini setiş, vatanның dep ekilip setiş. Onun üstüge yani birisi hem de Uygurlar köpüncü vaqtda Uygurlarni koyap pul tapıdı. Öy kiralaydıgınım şu, elim setim kıldığınım şu, çünkü yaşayatkan devletlerin işçigi sınıp girip təqdimi kəm alaq toru şekillendirilgen boğaça Uygurga muhtaç kılındıgan bir diaspora şekillendirilgen. O tüpeyle şu könep qalğan huy deyimiz go. Şu könep qalğan huy ne? Şu Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun aynen devam kıldırıp atqa. Onun üstüge bu Xitayçı tetutku bir nemi deyimiz? Huma peyda kıldı ço. Bu huma bir enangi siz yepişip qalsanız nayet küçlük iradeniz olmasa onundan julqunup çıkıp getemeysiz. Xuddi çoka mesela Quasar degan narsa Xitoylarga ait desek, aşılık işçiga Çinlilik o'rnab ketgan qarindoshlar divandan mushna deb tikan qo'dib ayak apirib, ashim bizniki deydi.
o divanda veya ki ötmüşte onda buluşu uyadım çok emas. O zıh degan narsa, o zıh bilan çoka o'xshamaydi koyasi degan narsa. Lekin bugun uning egisi kim? Eng ko'p kültürel mensubiyeti bu vasıtınınki qaysi milletga ait dünyada. Ötmüş sizden oluşu mümkün lekin siz bugün onu xalqarada sizinkiga ait degan narsaga eklenmegan ekansiz, onu taraqqiy qildirib voyaga yetkazgan qaysi millatning bo'lsa, shu millatning olib ketadigan gap. Shu u yerda vaqti kelgan chog'da nefsini o'ttiroladigan, bu nefsini o'ttirish degan odatiy gap emas bu. Zarur tepilgan chog'da qo'lingizga cho'qig'i ko'nab qolgan bo'lsa, bu qo'lingizni kesib o'talishingiz kerak. Nefsingizni anınğa yetkazishingiz kerak. O chog'da siz men başta degan mağrur ve g'ururliq inson bo'la olasiz. Bo'lmasa ikkinchi sinf. Yani bugün Jungo'ninki bu kültürüne tadqiqlaganlar biladi ki 200 yıl burun Xitoyga assimilasiya bo'lgan millatlarmi texicha Xitoyninki kültürel merkezidan o'rin ololmoqlik. Bugün Xitoylashayotgan Uyg'urlar Xitoydagi eng tuvan sifatlik grejdan shaklida bo'ladi. Hech bir tilni yaxshi so'zlayolmaydi. Ya Uyg'urchasini tushunmaysiz buningki, ya Xitoychisini tushunmaysiz, ya Türkçesini tushunmaysiz. Ma'lum gachilardek. Aslında kültürelmi şu. Hiçbir kültürde muntazam ve müstehkem olmaydı. Çünkü hemisinden eplimi seplime. Şu siz bayram davatkan Şinjan aşxanasınınki tamak tizimlikidek. Hemiden eplim seplim var. Hozir men biraylar bir nima aytib qo'yapti. Matofunda Şinjan Xunzan deydi-da. Şinjan Çilini debdi. Yani buni hozir hamma davlatlar setayotgan o'xshaydi. Mana telefonni aniq biladi ko'ryapsizmi? Yani buni qanday bilmadik. Endi hozir hamma davlatlarda endi Şinjan Çilini voy endi buni Şinjan demaydi, vatandan chilan kelibdiki, vatanning chilini bor. Vatanning qoqlari bor. Vatanninki u maslahatlari va bu maslahatlari deb sotgan bo'ldi. Endi qilib qarasa Şinjanlar yeziqliq hamda qanday chiqib, qanday taqvatni uni bilmaymiz. Mushundaq narsani setishga, mushundaq narsani yemayli desa, endi chilan asosiy xotandan chiqadi bizim vatanning mushtaraflardan, Qashqar tarafdan. Yalnız xotandan chiqmaydi o, Shandonning chilini o. Bizim Qum tarafdan biraz bo'ladigan o chilan. Yani mushun qanday qaraysiz endi o'sha chilan vatanning yemiki, vatanning yalimishlari, vatanning nimasi deydi, qarasak teshib Şinjan deb yeziqliq ichilgan narsalarni rost vatanning ba'zilar vatanning bo'lishi mumkin. Ba'zilar bo'lmasligi mumkin. Yani mushun narsasiga qanday qaraysiz? Endi o vatanning degan oldinda vatan ne deb so'rash kerak degan kishiga, agar vatan bizda vatan bo'lgan bo'lsa, endi o bizning vatandagi nurg'un xalqaroliq savdoga shundaqiliq ambalajlab paket shaklida chiqara oladigan Uyg'urlar pek jiq bo'lmasligi mumkin. Ya'ni o Xitoylarning shirkati Xitoylar shu Uyg'urlarni qul qilib ishlatib, azan tanarqi bilan chet elga qimmat sotib pul tepayotgan bo'lishi mumkin. Vatanninki bo'lsa, masalan, vatanningini albatta yeyish kerak, vatanningkiga albatta ega chiqish kerak Sharq Turkistonnikiga. Masalan, quruq yemish deymiz-ku. Quruq yemish vatandan kelsa, men masalan 5 gramlik. Bizning 5 gramliklardan chiqqan bo'lsa, shirkatninki anda siz degandek Şinjan deb alayda xaltalangan emas. Bizning dehqonlar, bizning urug' tuqqanlar o'zi quritib o'tgan bo'lsa, men huzur bilan yeyman. Lekin anda xalta bilan kelgan narsada masalan men shaxsan azar eylayman, chunki u mahsulotlarni ishlab chiqarish jarayonida Uyg'urlar qul qilib ishlatilgan Uyg'urlarning qon teri bor. Bu tufayli eslab G'arbda bugün mesela bütün G'arb dünyasida hozir Şinjan sho'xlisi degan narsani boykot qilyapti. Ertaga mushu Şinjan chilinimi G'arbda boykot qilinishi mumkin. Bu nerede setilyapti desangiz, bu Şinjan chilini Turkiyada, G'arbiy Turkistonda, Qozoq, Qirg'iz, O'zbekda vatanga berib kelgan G'arbnikida ekilib setilib Uyg'urlar setilib.
Ha, o Uyg'urlarning ko'pinchisi hamda Junxo farzandlari bo'lish ehtimolliqi yuqori. Rahmat, Abdurahmon, yana bir savol. Ve bir soatdan oshdi, tugatmaydimi? Savol bor. Tweetimizda sizlar yana bir 3-4 ta savol bor. Mavo Bir savoldan tugdilar, bek uzun bo'lib ketdi. yana bir savol. Agar bu Şinjanlashish va Xitoylash jarayonining oldini ololmasak, 20-30 yildan keyin diasporadagi Uyg'ur avlodlari o'z taomlarini Şinjan taomi deb qarab, Xitoy taomi bilan aralashtirib tunib yetishimiz mumkin. Bu xavfning qanday oldini olamiz? Hiçbir şekilde aldığını alamayısınız. Çünkü diasporada Uygur kimlikini qoğdaydigan Şarkı Türkistan Uygur mahallesi yok. Hazır sizin ballarınız mesela Gollandiyada ikinci nesilden keyin aşağıdaki mağrip, aşağıdaki içtimai muhit tüpeyle asasen flamenkolap gidiyor. Çünkü Gollandiyada siz bir Abdurrahim Gani'ninki vatenden çıkan kültürüne, örp adetine perzentinizge ötküzüp beradigan hech qanday muhitiniz yok. Yani 20-30 yıl degan bek yani nim deymiz hamda. Hozir mening endişem agar mushunda ketadigan bo'lsa, mush siz bilan qilayotgan programmani 20-30 yildan keyin kim anglaydi, kim qiladi? Bunun münazirasini qilish kerak. Çünkü bugün sizin bizim balalar yaşayotgan davlatda bizimki Şarkı Türkistan kimligini davom qildirib yashtaligidek fursat va imkoniyati yo'q. Bular faqat biz nimani singdira olamiz degan chog'da milliy kimligiga biz va ular, ya'ni Uyg'urlar, Xitoylar, Uyg'urlar va boshqalar. Bu orqali bularninki o'zining kimligini, mansubiyatini qo'g'dab qilishning zarurligini tushuntirib, ularni layoqatli avlod qilib yetildira olsak, yani bu deganimiz iqtisodiy jihatdan o'ziga yetgan, ya'ni dernek tilamchisi emas, yashayotgan davlatninki ma'rif sistemasida yaxshi o'qib chiqib, o davlatda yaxshi bir o'ringa kela oladigan, chunki iqtisodiy jihatdagi mustaqillik muhim. Enadigan keyin siyosiy va kultural mustaqillikdan so'z ocha olishimiz mumkin. Rahmat. Yana bir savol. Nemishqa diaspora Uyg'urlarning Xitoy yemakchilarini setib olmanglar degan boyqut tashabbusi unum bermadi. Hatto tovarlar azon deb qaralgan Temo, Shemin degandan setib olish qizg'inligi yuqori ekan. Bundaq bo'lishiga sababni qanday tushunishga bo'ldi? Buningga tashkilotlar kuchli bir chora ko'rib ololmi deyishga bo'ladimi? Bo'ladi. Javobim shu. Endi hozir Çünkü unda kuchli bir tashabbus bo'lib yo'q. Endi mesela dunyo xarakterli Xitoy bilan boyqut qilamiz deb qattiq so'zlaymiz-ku ham narsalarnikini. O Abdurrahimja onu qilayotganlar soni cheklik insonlar. Onu qilayotganlar intayin soni cheklik Uyg'urlar onu qiladilar. Mutlaq ko'p sondagilar dunyoda boykotning bo'layotganligining tafsilotidan bexabar bo'lish mumkin. Mesela benim bu yoqda Amsterdamda namoyish tazi boykot Chinese products deb tazi vaqira olsam bir skep desa butun oyoq Xitoy oyoq ekan, bu markal oyoq ekan deb turib olib, bu Xitoyda emas, desam aşağıda acha tegin ko'rmaymiz deb turib olib, shunday xijil qildi-da. Na'niki ekan? Ya onu qarasam biraz yezilmabdi, o narsaga qarab aşağıda saldı, sepadi. To'xtab turing. Siz olgan chog'da Ayshininki nada ishlanganligi qaramay Ben olganda o men diqqat qilmay, o China deb yozgan narsa ular yo'q ekan. Qarasam, Marksab aşağıda turib oldi-chu. Biz ham tutib elib ko'rsam, uni mana shu qanday chaplashib olgan ekan, aka menga sansa ko'rsatmaydi deb ko'rsatdim. Ko'rsatsam u deydi, sen bu Xitoy meni boykot qilmay, unda qilmay, bunda qilmay deganda ekan, Xitoy degan hamma narsa boykot qilishing mumkin kerak. Telefonni boykot qilsa, olma telefonni unda mana bir to'qa gaplarni qilib, og'zim tovoqlab qo'ydi-chu hamda. Demakchi, bizning da'vat qilimizga hali diqqat qiladi ekanda nimalarga. Albatta. Aqli o'sha joyida yani biz medeni dünyanın kişileri dikkat kılırlar. Bedevi dünyanın pervayı pilek. Shundoq işte. Endi endi bugungi programmamizni mishada nima qilaylik? Yana bir savol endi sizga, yana bu jamiyatshunoslik nuqtasidan
Masalan, shu diasporada hamda har xil jidallar ko'p chiqadi. Ba'zi shu Uyg'urlarniki Sharqi Turkiston o'rtaq qimmat qarashlari, Uyg'urlarning kultural kimlik munosabatlik ba'zi ziddiyatlik masalalar, masalan, Shinjong oshxonasini echish, ochmas, bu nomni qo'llanish, qo'llanmaslik degandek va yoki ba'zi siyosiy temalar to'g'risida. Ya'ni bunday ish chiqib qolsa, ham diasporada ikki xil narsalar bor. Birisi buni dodilliklar echib turadiganlar bor, buni yezib tanqid qiladiganlar bor. Yana bir qismi bor, biz nima qilamiz, bu o'zimizning ichki qismdagi narsalarni sirtqa oshkorlab, o'zimiz ichki qismini hal qilaversak bo'lmamdi deb, xuddi bu siyosiy temalarni, sezgur siyosiy masalalarni xuddi ijtimoiy masalalarga o'xshash bir necha shu yashayotgan mahalladagi yo shu davlatdagi ozroq yosh cho'ng odamlarni va yoki diniy soni odamlarni eklab ichki qismlarkin undaq murassalaashtiradigan yangish hal qilish tarafdorlarim ko'p. Ana siz bir jamiyatshunaslik suhbatingizdan mushunaq masalalarni ochiq shakllarda oshkorlamay, g'arbda hamma narsa ochiq shaklda oshkorlaydi, hamma narsani. Kim mas'ul bo'lib qolsa, shu mas'ul bo'lgan odam xalqqa javob beradi. Ammo bizda unda xalqqa javob beradigan narsa yo'q. Shu 4-5 odam ichki qismni qiliblarki, voy biz hal qilyaptik, Alloh xolis hamma ishlar yo'q shu ketadi deb rasmni birini chaqib qilib qo'ydi. Bayatdan birini e'lon qilishini olarlarkim, voy deb bu ishlar jimib qolib qoladi. Yana bir mezgildagi yana bu narsa ulinib chiqaveradi bu ishlarniki. Yig'ib aytganda, mushtaq Uyg'urlarniki o'rtaq qimmat qarashlariga munosabat shundaq masalalar chiqsa, bu ichki yangilik hal qiladigan bu tarafni yaxshimi va yoki buni dodlikda ichib berish kerakmi? Buni qanday qaraysiz? Yine şu eski konu gap. Hem de manda Abdurrahimcan, normal millet diasporalarda bunda mesele intayin tez surette ya örfi ya ki kanuni ya ki cemaat efkarı bilen hal oldu. Çünkü normal cemiyet. Normal cemiyette hemme neyse normal işleydi. En bir mehkum millet var. Yani birisi ki mustemlike millet var. Hem de mehkum milletninki kusurları köp olduğunu dek mehkumiyet tüpeyle meselelerini üzel kılamaydı. Çokum sırtın birileri bir kol sevmiş gerek. Hem de mustemlike milletninki kanda avlattı degen çağda o millet özünün mustemlike boğalıqını idrak kıygan bolattı. Mesela Tibetliklerin köpüncüsü idrak kılırlar. Mesela nemeler Palestinlikler mesela müstemlike İsrail'in işgali. Hem bizninkilerin qaysi millet ekanligiga hüküm kılış gerek. Hem de yana birisiga Xitoyni bilishimiz kerak. Xitoyni bilsangiz, qarang, chet ellarga dünyada pasportni o'zing grajdaniga kimga berib bermasligini eng yaxshi biladigan bo'libmi Uyg'urlarga masalasida Xitoy birinchi darajada. Endi Xitoylar chet elga kimning chiqib, kimning chiqmaydiganligini belgilagan. Şuna hem de bu chet eldeki nurgun eçiklarının beşi turvağanlar milletinin nurgun meselelerini yan içinde bu opkat çopkat münasebeti dairesinde hal kılış taraftarı. Meyli g'arbdeki medeni devlet yaşayanlar olsun, meyli bedevi devlet yaşayanlar olsun, meyli otursada ne bedevi ne medeni Türkiye'deki devlet yaşayanlar olsun. Şuna bu eçikne mühim yani kontrol kılıp ağalarının ki aile arka planı karısınız nurgun meseleler işilidir. Kimileri vatandaki Gongchandağ'ın kadrının balları. Kimileri vatanda töhfə göstərən dini zatlarının ki balları veya ki evlatları. Ve siz vatanda ağır bedel төлеген aileler var. O ailelerin ki evlatları chet elde intayın az ve ola köpüncü vakti chetga qiladi.
Kimler tarafidan? Aşı muayyen kişiler. Ya aldınqı ve buyu rezaletning üstüde rezalet yok ketdi G'arbda ve Türkiye'de. Bu dernekçilik. Hammasi Uyg'urlar qanday qilishtirishdi, yangichida o'zlari o'pqa-cho'pqa to'lab nim qilishib qo'ydi bo'ldi. Endi G'arbda uncha qilolmadi. Lekin yanıla o'zining bilganini qilib ketyapti deydi shu kona o'pqa-cho'pqatlar. Va Türkiye'de o kadar setçilik yok kesimi. Yani bir Türk'üm hem de işin çatak yeri nime deyseniz o men baştan izchil deb kelayotgan bir mesele var. Ziyali degan bağı, eğer ziyali unvanını, bilimini müstakil halal emgek tüküp ağam kıygan bolsa müstakil turuş gerekti. Ziyali hech qanday kichik cho'ng derneklarning ichiga kirib olmaslik kerakdi. Dernek ziyalisi bo'lmaslik kerakdi veya teşkilat. Bizimki bütün problemimizning tekdida mushular yotadi. Chunki ziyalilarninki esli fikri hür, vicdanı hür bo'lish kerakdi. Ziyalilar aşında meseleler chiqqan chog'da Abdurim G'ani yolg'iz qilmaslik kerak bu ishni. Milletning vicdanı bo'lgan ziyalilar dadil turib bunun qarta yol ko'rsatish kerakdi. Yani men bu yerda deyotgan ziyali sosyalistik tildagi Şinjan Uyg'urchasidagi diniy veya ki penni deb ayrılgan penni ziyali emas. Bu ziyali degan emas. Mushu hamma jihatda mushu ilimde, bilimde o'zini isbotlay olgan kishilar. Bular müstakil turuş gerekti. Valenki bizimki Uygur diasporası da ictimai pen sahasida yaxshi yetilgan ziyoli sonimiz intayin az. Tabiiy pendi ko'p, tabiiy pendikininki ijtimoiy masalalar ancha kori yo'q. Şuna bizimki bu meseleler el olmay tokunak şeklinde ketiyor. Bundan dapşaklaşıp gitti köpünçüler. O kadar yüzü kalın bok gitti ki nimi karındı. Pervayın pelekti. Yani hazır diasporada xuddilik binasını Uğur'un tutuvasak mı? Sekin uğurlamagandikken, sekin çekilmagan nimi karın, közün jip ketiversen bulmamdı deydi gaya yetip tap kaldı da hem de. Muşda bu reallikni şu ko'ryapmiz. Sizce siz bir jamiyatşunos mushundaq Uyg'urlarniki o'rtaq qimmat qarashlari munosabatli narsadan dodillikla ich birishninki foydasi bormi yoki shu bekinmish halqimiz bo'ladi manglar nima ishi buniki deb ko'z yumib o'tirish kerak. Ya o her işinki bir uslubu var. Her işinki bir metodu var. O metot bu işi kılış gerek. Hem de bazı tibab ettim siz obdan bilirsiniz bir davalaş ünüm beğenmegen çağda başka bir metodunu, başka bir davalaş usuluğa ötüdü. Hem de bu eçip bir iş veya ki bu tenkit işi yaramagan çağda başka vasıtalarını, başka metotlarını, başka usullarını sınaş gerek. Yani bir yolda neticelenmeye yolda meni vermesi gerek. Yani alternatifler buluş gerek. Mesela kanalının tavsiye kılgan alternatifler okuyup kalsın. Bu tanesini bu ekranda deydiğin geplemez bu. Oldu, rahmet. Hem Abdurrahman yana bir sual soruyor. Benim de tügümeydi bizim sual bir de. Hazır hem de vatanın işi de Xitoy tajovuzchilari mana hamda bultudan boshlab vatanga tuqqan yo'qlash temellerini hatto g'arb davlatga nurg'un davlatlarga viz cheklamasi amaldan qoldiryapti-da hozir 50 necha davlatdan g'arb davlatdan 50 necha davlatniki pasportlar Xitoy hozir 15 kunlikmi bir oylik vizasi bora oladigan bo'lib qoldi. Buni deb Uyg'urlar vatanga berib kelyapti. Hamda siyosatchilar hozir g'arb davlatlarida bämey uzun suv yutib qolib bu narsa. Yani mushunda bir meziyada Xitoy vatan shu qadar tashviqlarni qilib, tashviqni chiqaryapti, tashviqni kiryapti emas. Endi hozir vatanda shu futbol musobaqasi qattiq avjab ketib ko'ryapmiz hech kundan yog'i. To'g'rilar uchrab qolib qoladi. Men jumla o'zim tashviq qilmayman, taqatmayman. Endi xalqning taqatgan narsani ko'rib qoladi ekanmiz. Vatandan bo'lgandan keyin. Endi Xitoy hukumatining nechilnoya jazolarni qurib mana. Hatta bir misol deb beraymi, shu Kristan Taylorniki yozgan, bilasiz Kristan Angliyalik Uyg'urshunos. Bu aşı 15 yıl vatanni Uyg'urlarni tadqiq qilib, yezib chiqqan kitobda
Tinchibas Uyg'urlar kitobida bir gapi nihoyat ta'sir qilganda bunga. 2000 yilning boshlarida Qashqarda Uyg'urlar cheniqib futbol o'ynaymiz deb ashta qilayotgan mezgilda Xitoy qattiq tekshirib cheniqqan futbolga Uyg'urning hamma pulini sulab tikanda, ash kitob aniq yozadi. Mana Uyg'urlarning eng oddiy o'ziniki aniqi sog'lomligini ko'ngil bilish haqqi yo'q. Xitoy Uyg'urlar mushtaq qilayotgan ash kitob aniq yozilib. Hani bugun kuni Xitoy jazo lageri qurib necha yil million Uyg'urlarni sulab, bugun kuni endi Xitoy endi futbol jonlantirib bütün Şarkı tutkan her qaysi vilayet naillerki Uyg'urlarning hammani Qashqarga yig'ib futbolchini katta futbol musobaqa o'tkazib boryapti endi. Bu ana Xitoyniki Uyg'ur qirg'inchiligini yepish, dunyo Uyg'urlar mana erkin yashayotidi degan bir signal beryapti. Biz buningdan nimani tushunamiz? Masalan, bu shuna Xitoy futbolchilik qilishi, biz buningga qanday ifoda bildirishimiz kerak? Bu bizniki Uyg'ur davosiga qanday ziyonlarni olib keladi? Abdurrahimcan, tiyatr veya senariye veya siyaset, strategiya davamıga davam qılığılıq. Bu bek yalıqı təəccüblənib kedilğan iş emas. İkincisi, bizge texe bu sosyal medyada piqirab жүрген bir qancha video var. Atıştaki bu müsabaqa ile alakadar. Bunun kölemini biz bilmeyimiz. Hakikaten aşında kən kölemlik mi? Enadın ki kimlerin oynatıvatıdı? Qandaq seviyede bu müsabaqa. Oynavatqanlar kesbi futbolçulumu ya ki qandaq nurgun əsin biz bilmeyimiz. O Xitayның sırt çıxarğan videolarının hemmisi gibi işini poğul olmaydı. Hazır özünüz bilirsiniz bu sünni akıl olan hem iş mümkün. Ama lekin biz bildiğin bir neresi var. Xitay 2023'ten kim başlatkan bu kırgınçılıklı unutturuş sünni sahnelerini normallaştırıp aşını umumi keyfiyatta takdim kılış oyunu var. Hem de bu oyunga çabak çepirvatkan nurgun Şinjanlıklar var. Hazır Türküm sınınki garip tikili kitvatıdı, şarık tikili kitvatıdı, berip kilovatıdı. Enadın kin işçiden çıkıvatkanlar var. Hem de bu berişkiliş benim bilişimçe 2017'den kin üzülüp bakmagan emniyette biraz sahne azaygan. Üzülmegen. Hem 2023'ten kin bunun köleme kengaytildi. Şu Xitayninki köz boyamçılık teşviqatığı maslışlığıyla aldığı çıkırılıp, olanınki videoları etrafta keng taqtılıqlık. Diasporanın işçide bağalla, baramağalının işçini sıkıp, diasporanın işçide təqdimi parçalanışını, təqdimi ziddiyetini küçeytilik. Ondan keyin futbol meselesi kelsek, keyingi vaqtda Xitoy davlat komandasi bir qancha Uyg'urlarni ko'ryapmiz. Hem bu Uyg'urlarning hammasi qarab baqsak, bular burunqi Uyg'urlardan farqli şekilde intayin qizil Xitoylashgandek ko'rinish var. Vaqirab deyotgan veya ki muxbirlik bergan bayonotlarda qizil gaplar, men jungu bu deydigan gaplar yodlatilgan gap emas shu. Ba'zi haqiqatda ishchidan chiqarib deyilib. Va bizning mening egallashimcha 10 necha yoshlik nurg'un bolalarni ishchirdiki shu futbol komandalariga opirib Xitoylarning orasida tarbiyalayotgan gap so'zlar bor. Yani bu kırgın siyasetinden kin Uygurlarning tamamen Xitoy kimligiga arliq tashlab turish nimasini yo'qotib bo'lganligiga ishongandan keyin bular janubdagi millatlar borku Tuja, Buyi, Miyao deydigan Xitoyliqlish bo'lgan millatlar. Aslında aynen oldu. Bunun dinkin devlet komandası nurgu yerde özüne cunguluk deyip, Chinese deyip, nimkuldu deydiğen birinin buluşu mümkün. Yani birsem de taşkı siyasette kara biz Uygurlarını emniyede ten terbiyede ba, üyede ba, büyede ba. Hazır
teşviqatda şu Uyg'urlarni maymun qilib ko'rsatdik. Hamma yerda dikkan usul o'ynaydigan, hamma yerda shu kulibni qilib жүрgендek bir ko'rinish. Buni chet ellarda nimasi bor nurg'uli ishonmaylik. Buning madaniy tafakkuri kuchli millatlar. Ama hamakat milletler işinde hakikaten sının Uygurlarındaki, mandaki sılı yalğanga qilib yürüdüken sıla o qırğın dige yok deydigan bazı hamaketlimi aşında nəsige aldınıqlıq deyəliyimiz. Ondan keyin ahirki nəsə diasporada hazır əmdə qırğın mezgilde nurgun Uygurlar oturğu çıqqan bolsa hazır azıyıp kitidigan, qaytidigan vatan bilan alaqasını qoyuqlaştırış üçün elçixanalarga enandaki aradaki dellallar var. Əməliyyatda tamamen istihbarat casusluqlar. Ularla alaqa qilib, ular orqali ayavlar yaqinlashib turib vatanga berishninki yo'llarini izlayotgan nurg'un Uyg'urlar bor. Çünkü bu Uygurların köpüncüsüne Mavi 2016'dan burun dernek teşkilatının beşinde oturup ağanlar ziriktirip etti. Ümit kılıp oğludan nurgun əsin kütken. Oğlanı ümidini boş çıkardı. Bir işler bulamdı ki sırttan bir besin bulap oğlamdı ki degen. Bunda bir reallik mı var? Bunda oğanın ki bu akmas köylüyken şu zina kılıp şu baskıncılık kılıp ya onu kılıp paraxorluk kılıp Türkiye'de olsa pasportuna Uygurluğa nimqınmay başkalığı setip yürüydiken o bu digendek hayışlar adet köpeğinden kin ulanadın kin Xitay bunu bilirdi bu işçideki diasporadaki erxilnasını. Xitay bu kişilerini yeni tatırlık. Ticaret bilen tatırlık, siyaset bilen tatırlık ve başka cihettin kılıqlık. Bunun aldığını aldığan hiç kandak bir nimini ben kömüdüm bu dernekçiler, siyasetçilerden. Şu ekran karşısınız resim uçuşulğalı okşaş edemler. 20 yıl burun kademi şehirde oturdu. Hatta o 50 yıl burun kırlandı. Hazırlıklı bir putu göğü sangılığan. O tağa aş edemler. Yaşları karşısınız okşaş. Yeni bir 10 yılın içinde bu septik etilgan hiç kim yok. Bu hem de nurgun men kesbim tüpeyle her xil sahadaki Uygurlar bilen her xil diyalogdu bulumen. Bu diyalog esnasında muşundaq nimdeyimiz ümitsizleniş, enadın keyin zirkip qilish, enadın keyin nimdeyimiz qattiq bir ishlarni qilg'isi bor, lekin aldılar to's algan. Mesela kimlere Türkiye'deki devlette 10 neç yıl yaşap vatandaşlık alamagan. Dernekçiler çetki qaqqan. Başında her xil adamlar A tarafninki celip kıldıgan nurgun nesi var. Çünkü anısı var, ağaçısı var, uruk tukalları var. Kimisi hazır tercümanlık kılıvatır nurgun balla. Öyle bakın. Aşılağa. Şuta bo'lganisi vatanga berib kelayotganlarga berishni to'g'ri deb qaramsiz, tükdün xato qat'iy. Kerimcan bundan sual sorulmaydı karam. Bir ziyali kişiye bundan sual sorulmaydı. Bunu siyasetçi soraysınız. Siyasetçiden. Hem siz cemiyetçiler soğan bunu siz bu cemiyetçiler bununla kesip bizim diyemem. Çünkü bu cemiyetin içi de her xil grupları var. Her xil gruplarınki her xil nimeleri var. Nimdeyimiz kütüşleri, kaygıları var. Ularning her xil endikişi var. Ularning her xil korkuşu var, xuşallığı var. Ular hem de tar iki ramkiga ya halal ya haram deb ekiriş benim kesbim noktasından to'g'ri olmaydi. Rahmat. Endi bu yerda biraylan uchur yozibdi. Professorninki Çinli kültürel yaylanması ve Uygur mutfağı. Yani Xitayning kültürünün kengeyishi, Uygur taomlarini ko'rgil bo'lamdi deydi. Namli kitabni Bunu da menimki yesib akademiya chekit edoga kirsa veya ResearchGate'da o maqalaninki PDF'i var.
Hem deydi maqolaning qisqacha mazmuni so'zlab berish mumkin bo'ladimi? Rahmat debdi. Onu qısqacha so'zlab bo'lolmaydi, chunki u bir cho'ng bir tadqiqotning kichik bir nima deymiz, bir parchasi. Onu aşın o'qimoqchi bo'ldi agar qiziqqan bo'lsa, ash kishi. Bu Lekin agar turkcha bilmaydigan bo'lsa, mening bu yilning 5-ida e'lon qilgan bir maqolam bor. Xitoy inglizcha maqola. Xitoy kengaymichiligini tushunishning yo'li ikki. Xitoy deydigan, to China. Ashuni o'qimoqchimi, ba'zi narsalarni ashayalda bor. Endi Abdurahmonov o'zingiz diasporada Uyg'urlarniki til nimasini bilasiz? Bilmasangiz taxminan qiyos qila olasiz. Turkiyaliklar hammasi turkcha o'qib tushunadigan bilan g'arbdagilar o'qib tushunolmaydi. Jumladan men shu. İngilizce nima tushunadiganlar va tushunmaydiganlar va ikkilisi muhim temalar ekan. Bir vaqtingiz bo'lib qolib qolsa, ikki temada haqida mushki maqolangiz haqida bir suhbat qilsak, siz shu bilimingiz orqali millatni oqatish uchun, millatning bir ong saviyasini yuqori ko'tarish uchun bir qo'shgan bir cho'ng to'pingiz bo'ladi. Ilmiy jihatlarda kuch chiqarib kelyapsiz. Shunga taklifim qabul qilsangiz, mush temada ayrimsiz vaqtingiz chiqib, qavaqda bir suhbat qilsak. Bo'ldi, ashuna talab bo'lsa, oldimizda kunlarda muvofiq chog'da qilsak bo'ldi. Men muallaq o'zim bir ko'rib, ChatGPT tarjima qilib ko'rib, nima qilay, savollar qilib qolsa chiqaray, savollarni tayyorlab, ani keyindan shuni qarab ondan bir nima qilaylik. Rahmat Abdurahmonov, qimmatli vaqtingizni chiqarib bergan Uyg'ur choyxona suhbat programmasida keng doirada yaxshi bir suhbat qilib berdingiz. Buning uchun ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Keyin qatim suhbatda yana ko'rishib turamiz. Qarindoshlar, yangi suhbat temalar qilib qolsa, suninglar, talab qilinglar. O'zingizlar yaxshi ko'rgan temalar bo'lib qolib qolsa, bu diasporada bo'layotgan ishlarni yaxshi shaklda ish beradigan yaxshi suhbatlarni qilaylik, siyosiy mulohazalarni qilaylik. Ya'ni har qaysining bilim egallari o'zingizning o'qigan bilim sohasida millatni oqatadigan mana jihatlardan bir kuch qolgan bo'lsangiz, benim suhbatimiz musharraf bo'lsin. Allohga omonat. Abdurahmonov, sizga ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qatimda sonda ko'rishaylik. Oxirgi bir fikringiz bo'lsa olay, bo'lmasa ekronni nima qilaylik. Ben aldılar rahmet aytdim. Muş fursat bilan ba'zi temalarda fikir almashtırdık. Ben bunda programımda deyilgen gaplarninki tamamıga dikkat bilan ko'rilmay, ma'lum bir yerini tutuvelip veya ki kesip elip onu tartış bet niyeti buldu. Şuna agar qiziqchilar tamamını ko'rgay, sualları varsa, düşünüşenmegen yerler varsa biz Abdurrahimcan arkalık bana bir şekilde yetkizildi. Ben yine izahlaşka tırşıma. Diasporadaki hemmeylerinin ushbu vaqti hayırlık olsun. En kısa vaqtda özümüz tug'ilgan yurtimiz Sharqiy Turkistonning nerede olsa Aşiyada evlat nima urug' tuqqanlarimiz bilan, millatdoshlarimiz bilan jam bo'lashga nisb bo'lg'ay va buning uchun har kim qo'ldan keladigan hamma ishni qilg'ay. Rahmat. Rahmat sizga, rahmat. Allohga ko'ramak, kelar qatim sonda ko'rishaylik. Taqib qo'yinglar. YouTube'dagi Uyg'ur choyxona suhbat programmasiga a'zo bo'linglar. Hammalar Allohga omonat, keyin ko'rishaylik.